Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on tumanidagi birinchi son iqtidorli bolalar maktabining 7 sinf o'quvchisi o'z joniga qasd qildi. Tafsilotlar bilan Hurmat Bobojon. Kattaqo'rg'on tumanining Payshanba shahrida joylashgan birinchi sonli iqtidorli bolalar umumta'lim maktabining 7 sinf o'quvchisi Muhammad 21 aprel kuni uyida osilgan holda topildi. Otasi Faxriddin Fayzullayevning ozodlikka aytishicha, o'g'li o'z joniga qasd qilgan. Uyiga biz bozorga ketgan paytimiz er xotin ukalari bilan qoluvdi. Biz bozorga qilib kelamiz deganimizcha shu ishni qo'yibdi. Abitdagi o'zi maktabga borishdi, dushanba kuni yana maktabga borishni o'ylagan. Shanba kuni nima voqea bo'lgan bilmaymiz biz. Juma kuni ham ma'lumlar izvotsa qilgan ekan. Onasi Durdona Fayzullayevaning aytishicha, bola o'limidan 20 kun oldin ham maktabda o'qituvchisi tomonidan kaltaklangan. Ineylattirgan, Azimani o'ldirgan, xumchin bilan urgan, bu 5 sinfda shuncha bola bo'lgan, shuncha balani jazolamaganda ma'lum 5 bachcha ichidan ayirib olib, 2 olishgan bachcha o'sha bola bilan shuni urganlar, keyin bu yopgan, quflagan bo'ladi deb man balamga zug'um o'tkazib 2 domlos urgan buni. Birinchi umumta'lim maktabining Muhammad o'qigan 7 sinf rahbari Dilfuza Razokova ozodlik bilan suhbatda bolaga zug'um o'tkazilgan haqidagi iddaolarni rad etdi. Achchiq sizga aytdi. Bu bola o'limidan oldin bu ota-ona shikoyat qilishganmi sizga shu bola izza qilinayotgani haqida? 20 kun oldin. Nima bo'lganda? Sinfda bir muammo chiqib qolgan, sochishib bo'lib qolgan, shunda razbo bo'lganda. O'shanda bu bola jazolanganmidi? Yo'q, endi hammani baravariga, hamma sinfda kim bo'lsa, o'sha hammasini otalarini, to'rttasini otalarini chaqirib gaplashilganda, mana jazo bo'lib qattiq jazo berilgan yo'q shu qanaqa. Lekin ota-onasi aytayapti, o'sha janjalda faqat meni bolamni jazolashdi, jismoniy jazolashdi. Yo'q. Endi mana shu holat bilan bog'liq bo'lishi mumkinmi o'zini osish bolani? Yo'q. Un bilan bog'liq emas, men chunganda 20 kun oldin bo'ldi. U razbor qilinib, ana o'zi hamma narsa o'zi unutilib ketgan edi. U hech narsa turmaganda. Lekin bu Muhammadjon o'limidan oldin so'nggi kunlarda maktabga borgisi kelmay yurgan ekan. Otasini iddao qilishcha, da'vo qilishcha. Lekin mana u eng yaqin o'rtoqlari bu, hozir oldimda o'tiribdi. Hech ham mana shu oxirgi kunda ham ko'taringki kayfiyatda hazillashib, hamma bilan hazillashib, sistirab, qizlarga daraxtdan davcha kitasidan davcha olib bergan ekan. Uni to'g'ridan to'g'ri maktab bilan bog'liq yo'nalishda bizda talab kuchli edi, lekin u o'zlashtirolmasdi fanlarni. Harakat qilyapti o'zlashtirishga. Sinfda juda ham aksariyat bolalar yaxshi o'qiydigan bolalar ko'p edi, o'shalarga intilaman deb harakat qilaydi, kichik qiynaladi. Shu qiynaldi shekilli deb o'ylaymiz biz. U ayasiga ham aytgan ekan, o'zlashtirmayapti, aya boshqa maktabga oling degan ekan. Bu so'nggi oy ichida ozodlik o'rgangan O'zbekistonda yoshlar orasidagi 18-suitsiddir.